Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Qadrli do'stlar, bugungi suhbatdoshimiz Ahmad CrossFit Arena klubining CrossFit yo'nalishi murabbiyi Gavhar Mirzayeva bo'ladi. Demak, savollarga tayyorsiz? Tayyorman. Dastlabki savolimiz, endi sizni azaldan bilamiz, boksda faoliyat yuritgansiz. Birdan bu CrossFit yo'nalishida paydo bo'lib qolishingizga sabab nima bo'ldi? CrossFit bilan shug'ullanish boshlagan payt men o'zi boks bilan ham shug'ullanardim parallelni. Shu internetdan ko'rib, ozgina fizikasi zaroviroq bo'lib, vinosliviyatni rivojlantiraman deb ko'rib yurganman. Qarasam O'zbekistonda ham bor ekan. O'zi bitta zal bo'lgan O'zbekistonda. O'shaqa borganman. Keling shu CrossFit borasida batafsil tushuncha bersangiz. Umuman o'zi bu qanday yo'nalish, qanday sport turi? CrossFit mi? CrossFit bu juda ham ko'p sportlar jamlangan bir sport turi. 30ta, 25ta, 20ta sport turi bitta sport turiga yig'ilgan sport turi-da. To есть bu degani CrossFit bilan shug'ullanish uchun endi professional darajada biz ham hali professional emasmiz shunchalik. Siz mana shu 20ta sport turidan xabardor bo'lishingiz kerak-da. Shunchalik har xil narsalari bor. Kutilmagan narsalar ham har bir musobaqada kutilmagan narsalar ham qo'yib ketaveradi. Tushunarli. Demak, bu yo'nalishda yangidan yangi sport turlari qo'shilishi ham mumkin. Qo'shilishi ham mumkin. Tushunarli. Bilmaysiz, mana musobaqaga kelasiz, bilmaysiz, ertaga nima bo'yicha siz qatnashasiz. Nima bo'lishini, qanaqa kompleks bo'lishini, qanday bir mashqlar bo'lishini bilmaysiz. Juda ham yangidan yangi, har yil yangidan yangi narsalar qo'shilib ketaveradi. Tushunarli. Yanglishmasam, O'zbekiston bo'yicha yagona murabbiy ayolsiz bo'lsangiz kerak ushbu sport turi bo'yicha. Men borman, yana bitta ayol kishi bor, Bifitda ishlaydi. U ham mana ikkalamiz murabbiymiz. Endi hozirgi paytda ko'payib ketgan murabbiylar, ayol kishilar. Funksional mnogoboriy federatsiya ochilgandan keyin O'zbekiston bo'yicha CrossFit bo'yicha oldingi yil qizlarimiz ham ko'paygan. Demak, O'zbekiston CrossFit federatsiyasi tashkil topgan. Topdi. Oldingi yil. Terma jamoa shakllanyaptimi? Endi, xudo xolasa. Lekin shu narsani harakatida. Funksional mnogoboriy bemalol terma jamoa shakllab, misol chetga olib ketib, zbor uyushtirib, общий shu narsaga mana endi mana kirishadi menimcha, xudo xolasa. Tushunarli. Aytingchi, shunaqa mutaxassislar, aynan shu yo'nalish bo'yicha kuchli mutaxassislar, seleksionerlar mavjudmi O'zbekistonda? Mavjud. Mavjud. Endi hamma o'zigicha zo'rda. Mana misol men ham o'zimni zo'r deb bilaman. Lekin boshqa sportdagi murabbiy, boshqa zaldagi murabbiy ham o'zini zo'r deb biladi. Hamma o'zigicha zo'r. I mana misol hammamiz почти bitta uravindamiz-da. Biz kimdir dahshat zo'r, kimdir dahshat yoki yangi yo'q unaqa narsa. Chunki yangi ku sport endi kirib kelgan. Biz hammamiz bir xil shu sportni boshlaganmiz-da, murabbiylik qilish. Bir xil vaqtda boshladik. Bir xil vaqtda. Kimdir bir yil kam, bir yil ko'proq-da. Misol men butun umr sportdaman. Men agar aynan CrossFit bilan shug'ullanmagan bo'lsam, men yo'q joydan oddiy bir sportga xabar yo'q inson bo'lib kelmaganman-da. Men o'zi sportni juda ham kuchli murabbiylarni ham ko'rganman. Nazariy jihatdan ham o'rgangansiz. Da, nazariy men misol tayyorman-da, любой insonga bemalol treningga, любой chasiga o'tishga. Boks bo'ladimi yoki kurash bo'ladimi, CrossFit bo'ladimi? Menda o'sha o'pit bor. Lekin shu sportga umuman sportga xabari yo'q insonlar ham kelib murabbiylik qiladi-da, yaxshi qiladi. Bu degani aytayapman, hammamiz bir xilmiz. Yo'q. Qanaqasiga bu sportdan xabari bo'lmasdan turib murabbiylik qiladi, yaxshi murabbiylik. Chunki shunchalik oson, nima desam sizga? Mana bemalol mana shogirdlarim ham. Men misol keltirmoqchiman. 2-3 yil shug'ullangan shogirdlarim ham bemalol kelib treningga o'tishi mumkin. Demoqchisizki, amaliy jihatdan bu sport turi bilan shug'ullanmagan, lekin nazariy jihatdan o'rganganda murabbiylik qila oladi demoqchisiz. Ha, tushunaman. Shuncha yengil nimaki? Men aytmoqchimanki, oddiy boshlangich, boshlanadigan, endi kelgan insonlarga bemalol CrossFit nimaligini tushuntirib bera oladi. Shug'ullanmagan bo'lsa ham.
Bu yo'nalishda Osiyo chempionati, jahon chempionatlari bo'lib o'tadimi? Ha, bo'lib o'tadi, lekin sal boshqacharoq ular nomlanadi. Men bu как бы bizda olimpiyskiy igri bo'lsa, oddiy sport biz bilamiz, olimpiada har 4 yilda bir bo'ladi. CrossFit o'yinlari bor, CrossFit Games. Juda ham kuchli musobaqa. U har yil bo'ladi. U shuni tushunchalik masshtabni bo'ladiki, prosta buni mana misol butun dunyo crossfitchilari u musobaqaga tushish, prosta litsenziya qanaqadir putyovka olish uchun ancha etaplardan o'tiladi. Prosta borib litsenzionni turnirda yutding, olimpiadaga litsenziya olding, unaqa emasdi. Kuchlilardan kuchlisi, o'sha kuchlilardan yana kuchlisi saralash juda ko'p. Ha. 4 yilda bir o'tkaziladimi bu? 3 yil. 4 yil, почти 4 yil ham bo'ldi. Keling endi baribir sportchi uchun moliyaviy jihat muhimda. Aynan o'zini crossfitga bag'ishlagan inson qaysidir ma'noda ushbu sport orqali finans tomonidan o'zini yaxshi tomonga o'zgartira oladimi? Ya'ni moliyaviy jihatdan. Aynan crossfitda yo'q. Nega? Chunki crossfit как бы nima deydi? Birinchidan crossfitda terma jamoa yo'q, ularga qanaqadir sponsor qiladigan bir federatsiya bo'lgan bilan pul ajratib, hali hech kim bilmaydi-da bu narsani. Tushunarli. Daje masa chetda ham menimcha unaqa yo'q, mana Rossiya, Qozog'iston deylik, masalan, ko'p bilan Qirg'iziston, Aziya deylik, u crossfit orqali pul topadigan atletlar yo'q. Demak, kasb sifatida qaramaslik kerak bu sport turiga. Bu uje bilasizmi, biz prosta до такой степени shunaqa narsaki fanat bo'lib qolasiz-da. Shunchalik sevib qolasiz shu sport turini. Keling shu pulim qiziqmasdi. Keling shu sport turini o'sha fanat bo'lishga arziydigan jihatlarini aytib bering. Nima afzalliklarini? Fanat bo'lishga arziydi. Insonning hayoti uchun nima qanday muhim omillari bor? Inson bu как бы bilasizmi? Уже kirib kelgan odam 90% chiqib keta olmaydi bu sportdan. Birinchidan bir oila, jamoa. Qanaqadir bir oiladan o'zingizni hayotingizdan yana bir zo'r kompaniya oilaga tushib qolgandaysiz. Chunki bu как бы trenajyorni zalmasu, bir o'zingiz shug'ullanasiz, yoki boshqa narsa, bitta kompaniya. Bitta guruhda 10 ta, 15 ta, 20 ta odam tashkil etadi. Hammasi har xil. Agar kirishib ketsangiz-ku, do'stlashib, o'rtoq bo'lib butun umrga qadrdon bo'lib qoladiganlar ham bor-da. Birinchidan, ikkinchidan bu ma'lumcha shu aynan trenirovka jarayoni, usuli, musobaqa sifatida har trenirovkangiz, har bir kuningiz musobaqa sifatida o'tadi-da. Qiziqarli, quvnoq startlarga o'xshagan bir yo'nalish ekan-da. Как будто siz kelasiz, bilmaysiz nima bo'lishingizni. Masalan, boksda biz bilardik, boramiz bugun shkola, kurashda boramiz bugun atrobotka, там rezinada ishlash yoki bir nima. A bu yoqqa keladi odamlar. Bilmaydi nima bo'lishini. Keling shu borib doskaga o'qib o'tiradi, tushunmasa ham. Keling shu bokschilik faoliyatingizga qaytaylik. Nega tark etgansiz boksni? Boks tark etganim sababli, chunki xuddi shunaqa pashli bo'lgan. Boksda ham pul ishlab, mamday bir oylik olmaganmiz. Endi men uncha ko'p bo'lmaganman, baribir hamda birinchi nomer bo'lgan bilan ham pul to'lashmagan bizga. Lekin постоянно zbor, musobaqalar, chetda zbor, hamma narsa bo'lardi. Nu, oylik olmasdik-da. Ha, demak, sizda ikkita yo'l bo'lgan, yoki shu boksni davom ettirish yoki moliyaviy jihatdan o'zingizni o'nglash. Da. Siz meni ishni tanlaganman. Ishni tanladim. Chunki bizda uje bu payt zalimiz bo'lgan, biz ishlab yurardik. Men trenajyorni zalda ishlab yurardim, fitness trener edim, ayollarga shaping, tam boshqa narsa. Turmush o'rtog'im boksdan murabbiy edi. Biz uni ishlab yurardik-da. I men ishlashim kerak bo'lgan payt yana zbor bo'lib qolardi yoki chetga ketish kerak bo'lib qolardi. Shuning uchun yurdim toki o'sha nima deydi? Vaqt borida polnosti bag'ishladim o'zimni boksga maksimum deb bilaman. Nu, yaqo uje o'xshamadi. I ishni tanlab ishlashga qaror qilganmiz. Aytib o'tdingiz, o'sha birinchi raqamli bo'lganman dedingiz. Natijalaringiz qanaqa bo'lgan? Natijalarim misol, O'zbekistonni yutganman, O'zbekiston chempionatida. O'zbekiston chempionatida necha kilogramm vazn toifasi? 69. 69. Ha.
O'zbekiston Kubogini yutganman. Endi biz Osiyoga borganman, Aziyaga. Te yutqizganman. Osiyo chempionatiga. Osiyo chempionatiga. De. Bo'ldi, boshqa unaqa ko'p musobaqalar bo'lmagan. O'sha boriga qatnashganmiz, yana bir chetga chiqib kelganmiz. Международный турнир, это 3-chi o'rin bo'lganman. Keyin shu oxirgi musobaqamiz Osiyo chempionati bo'lgan. Yaxshi bo'lgan, yutqizganman. Keyin kelganmiz yana Kub, yana O'zbekiston bo'lgan chempionati. Mana shu asosiy upaytlar ko'proq O'zbekiston ichida bo'lardi musobaqa. Hammasida qatnashganmiz. Demak, sizni boksni tark etishingizga hech qanday boshqa tashqi omil sabab bo'lmagan. O'zingizni xohishingiz bilan tark etgansiz. O'zimni xohishim bilan. Da, men o'zi bildimki, shu men kech kelganman, de boksda men yosh bo'lmaganman. O'sha 25 yoshimda boks bilan shug'ullanishdim. 25 yoshda. 25 yoshimda. Undan avval qaysi sport bilan? Undan avval kurash bilan shug'ullanganman. Erkin kurash. Sizni boksga borishingizga kim tavsiya qilgan? O'zim borganman. O'zingiz borganmisiz? O'zim borganman. Institut davrida o'qib yurganmiz. Kimni oldiga borgansiz o'shanda? O'sha payt birinchi borganim Nabakan oldiga borganman. Nabijon Ismanov. O'shda Pionerskiyda podvalda, lekin murabbiylik qilgan Nabakanning o'g'illari bo'ladi. Bobur aka? Bobur. Menga o'shda. Najmiddinov. O'sha murabbiylik qilgan, menga polностью o'sha musobaqalarga olib chiqqan, o'sha za svoy счёт shunaqa vaziyat bo'lganki, za svoy счёт borganmiz zborga. O'sha payt o'sha Bobur akani birinchi farzandi tug'ilib qolganda, daj kelmay shu biz bilan zborda yurib, daj farzandini ham olib chiqa olmagan, nima deyim, roddomdan. Shunaqa vaziyatlar ham bo'lgan. Endi bu hamma ham bunaqa qilmaydi-da. Shunchalik odam sevadi o'zini kasbini, shu bizi deb, nima deb. O'sha yerda turmush o'rtog'im bilan ham shu zalda tanishganmiz. Feruzbek Yo'ldosh. Feruzbek. O'z vaqtida professional boksda yaxshi natijalar qayd etgan. Tushunarli. O'sha vaqt sizni vazn toifangizda kimlar o'sha yetakchi edi? O'sha terma jamoada. O'sha payt o'zi eng menimcha sportchilardan yaxshisi edi. Nima? Shahnoza degan qiz bor edi. Shahnoza Nizamova. Nizamova. O'sha payt ne только o'sha vaznda, почти eng zo'r bokschilardan biri edi u qiz. O'zbekiston nimasi kapitan komandi, hamma uni eshitib, yoshi kattaroq edi. Yaxshi qiz edi. O'sha payt o'sha menimcha Osiyo chempionatlarini ham o'rin bo'lib kelgan. Shunaqa. Men kelishimdan oldin yaxshi qiz edi. Men birinchi musobaqada u bilan urushganman, yutqizganman unga. Tushunarli. Keyinchalik. Hozir afsuslanmaysizmi boksdan ketganingizga? Sababi mana bokschi qizlarimiz o'sha jahon chempionatlarida, olimpiadalarda qatnashyapti. Yaxshi rag'batlantirilyapti. Da, zo'r. Yo'q, vasho zo'r. Mana men ketdim ham zo'r bo'lib ketdim. Sizni kutib turishgan ekan-da. Men kutib turishgan ekan-da. Men to'g'risi boksga borganim, birinchi borganim mana ana bu men juda ham yaxshi inson, Rahmatjon aka, Ro'zaxonov. Juda ham как бы такой мотивированный инсан бўлганди. Терма жамоа мураббий эди ўша пайт. Терма жамоа мураббий этди. Мен борганимда биз за свой счёт борганмиз Фарғонага зборга. Ўша инсан мураббийлик қилади, жуда ҳам ёққанда менга бу реально. Кейин кўриб, сизлар зўрсизлар, молодцы, давай давом этиш керак, мен сани чақираман деб бизни Янгоботга зборга уже ўзлари чақиришганди. Вот 2-3 та збор кўрганмиз, кейин залга борганмиз, подвалда Бунёткорда. Кейин шундай нима бўлиб қолди, ишдан кетиб бошқа тренер келганда бизга. Яъни ямон эмас, ну, как бы Рахматжон акага уже ўрганиб. Ҳа, Рахматжон ака ишдан кетмаган, болалар терма жамоасида. Да, да, то есть қизлар хафа ҳам бўлишган, бизни ташлаб кетдингиз, сизлар деб. Энди мен унча кўп қатнашмаганман, лекин ўша тренер билан ishlash boshqacha edi bizga hammamiz. Qandaydir hamma hurmat qilardi Rahmatjon aka. Keyin Lochin aka kelgan. Lochin aka ham yaxshi bo'lgan, o'zgacha. И o'sha Toki boksdan ketgunimcha o'sha Lochin aka bizga murabbiylik qilishgan. Endi baribir nima deydi, o'sha Jaydari tilda aytganda boks qoningizda bo'lganda, to'g'rimi? Ha, boks qonimda bo'lgan. Mani o'zi ikkita tog'am boksyor. Katta tog'am Rahmat Jon Tillayev. Nima, sudya olimpiyskiy kategoriya. Kichkina tog'am Shukur aka o'zlari boksyor bo'lgan. Haligacha murabbiy, yangrendi. Murabbiylik qiladi, sport shkolada.
Hozir o'zingizni boksdagi mahoratingizni qanday baholaysiz? Hozirgi holatingiz? Yo'q, hech qanday. Ну, то есть, hozir men bir xillarda даже этот hozirgi men boksda novichokman. Ha. Shunaqa desak ham bo'ladi. Chunki shunchalik boksdan uzoqlashib ketdimki, i unda boksda juda ham ko'p bo'lmaganman-da men, чтобы master прямо bo'lib ketish uchun. Чтобы прямо shunday qonimga singmagan boks, ulgurmagan. Ha. Kam bo'lganman-da chunki ben fizikski zdorovy bo'lganman, lekin men texnichniy bokser bo'lmaganman. Shkola chiroyli bo'lib, naqa demak, shkolangiz o'sha maktabingiz bo'lmagan, siz jismoniy holatingiz mukammalligi evaziga siz birinchi raqamli bo'lib shunaqa yurgan. Shunaqa chisto fizikski zdorovy bo'lganligim uchun va nima deydi, ana vynosliwostim boshqa qizlarga qaraganda kuchliroq bo'lgan. Chunki menda uje baza bo'lganda, men 0 bilan shug'ullanmaganman boksga kelib. Men fizikski realni zdorovy bo'lganman. Demak, boksga qaytishni xayolingizga ham keltirganingiz yo'q. Yo'q, yo'q. Vobshe bir xillarda men biz endi boks ham bor o'zimizda. Shkola, lapa papa ishlaymiz. Unaqa jilani yo'q-da. Keling endi o'sha hozirgi kundagi yo'nalishingizga qaytamiz. Umuman crossfit yaqin yillar davomida O'zbekistonda ommaviylashib ketadi deb o'ylaysizmi? O'ylayman, xudo xolasi. Chunki shunga boryapti-da. Faqat Toshkentdagi viloyatlarni qamrab olgani yo'q. Hozir mana oxirgi bundan oldingi crossfit bo'lgan musobaqa viloyatda bo'lgan, Samarqandda bo'lgan. Buni ham o'sha federatsiya funksionalni nagobor tashkil etilgan. O'sha o'tkazilgan o'sha Samarqandda aynan mana shu rivojlanish uchun chetda ham Samarqandda bo'lgan. Endi albatta biz faqat mana bu bizni Rossiyaga yoki tam Amerikaga hech kim jo'natayotgani yo'q. Chunki biz hali o'sha uruvindagi sportmen emasmiz-da. Darajaga chiqqaninglar yo'q. Yo'q. Biz hali baribir boshlanishim. Bizda juda ham o'rganadigan, bilishni biladigan narsalarimiz ko'p. Biz dahshat darajada murabbiy emasmiz, dahshat darajada sportmen atlet emasmiz-da. Biz endi boshladik. Yaqinda o'sha o'zimizga bog'liq. Rivojlanamizmi biz dalishi yoki shu holda qolaveramiz? Endi qarang, crossfit bilan mashg'ulot o'tkazadigan insonlarni aksariyati o'sha to'lachadan kelganlar tashkil qilar ekan. Asosiy. Xo'p, anchadan beri murabbiy sifatida faoliyat yuritmoqdasiz. Eng yaxshi natijangiz qanday bo'ldi? Ya'ni o'sha qo'l ostingizdagi shogirdingiz qanchagacha vazn tashlay oldi? Eng zo'r natija va juda ham tez bo'lgan natija bu mana Mirkomil. Chunki Mirkomil shogirdingiz Mirkomil. U uncha ko'p hali shug'ullanmaydi. Jami desak 5 oy menimcha shug'ullandi, даже undan ham kam. Uje musobaqalarga ham qatnashib ko'rgan. Men o'zim ham hayronman bu boladan, to'g'risi. 3 oyning ichida почти 35 ming 40 kilo tashagan. 35 kilo. 35 kilo deylik mayli, чтобы ни туда ни сюда bo'lmasligi uchun. 3 oyning ichida 35 kilo tashagan. 140 bo'lib kelgan, 140 vazn toifasida kelgan zalga. 35 kilo tashagan 3 oyning ichida. Qoyil. Bu endi bu mandan emas-da bu asosiysi. O'zida. Ha. Shunchalik bu insonda motivatsiya kuchli bo'lgan o'ziga nisbatan. Shunchalik o'zini yaxshi ko'rib hurmat qilganmi balki yoki oilasida bir nima bo'lgan, men shunaqa motivatsiya bo'lsa odam tez o'zgaradi-yu. 3 oy ichida 35 kilo tashaganiga biz butun zal jamoada shokdamiz haligacha. Va haligacha ham tashab yotibdi. Uje 40 kilo bo'lgan. Menimcha uje. Kecha menga rasmini olib kelyapti, do-postlik ko'rsatyapti. Просто вот как будто bitta yoshi katta kishi va uni o'g'limi ukasimi mana shunda turibdi-da. Shunchalik o'zgarish. Men albatta xursand bo'laman bu narsaga. Bu nereal-mi просто? Hamma shokdi. Buni aks ham bo'ladimi? Ya'ni vazn olish, o'sha juda ham bir ozg'in insonlar tashrif buyurib, vazn olib, o'sha qomatini to'g'irlagan va o'zi bizda yarimi shunaqa bo'lsa, yarimi shunaqa. Ikki qismga bo'lingan nimamiz. Ya, o'rtada yana brektalari bor. O'sha ozg'in bolalarimizdan ham o'zgarganlar bor. Menda shu mashg'ulot jarayonida shu balansni ushlab turish kerak ekanda yoki hammasiga, masalan, to'lachadan kelganlarga ham, shu ozg'inlarga ham bir xil mashg'ulot berasiz. Bir xil narsa beriladi.
u bilasizmi shunaqa bilmayman shu crossfitda shunaqa xususiyati bor. O'sha to'lachadan kelganlar oziydi-da. Juda ham ozg'inlar o'zidan o'zi bilmagan holingizda semiradi. Men ularga ozg'inlarga отдельный programma, отдельный тренировка bermayman. Yoki to'lachadan kelganlar ular qanaqadir boshqa narsa qilishmaydi. Ikkalasi ham bir xil, hamma kelgan zalga crossfitga hammasi bitta narsa qilishadi. Bitta narsa beradi. Bitta narsa beradi. Farqi bo'lishi mumkinki, kimdir har xil vazn bes, misol shtangada ishlasak, kimdir yengilroq, kimdir prem og'irroq oladi, kimdir yozilganini oladi, yoki koptogda ishlasak, kimdir og'irroq koptog oladi, yoki tumba bo'ladigan bo'lsa, kimdir pastroq qilib oladi, kimdir teparoq. Agar shunda vazn nima o'z farq bo'lmasa, kompleks aynan trenirovka masalasida, bugungi trenirovkada o'zgarish yo'q. Yangi kelgan mana birinchi kun kelganlar, ikkinchi, uchinchi kun kelganlarga biz boshqa narsa beramiz. Anchadan beri kiyib yurganlar hammasi bir xil narsa qiladi. To ayollar bo'ladimi, yoshroqlar bo'ladimi, sportsmenlar bo'ladi. Prosta crossfitni kompleksda emas ishlash farq ishlashda kimdir shu narsani tezroq qiladi va yaxshi o'zgarishga tezroq erishib boradi. Kimdir xuddi shu narsani sekinroq qiladi. I hammaga har xil nagruzkada tezroq qilgan albatta dahshat nagruzka olib ketadi. Sekinroq qilgan значит sekinroq maqsadiga erishadi. Bo'ldi, bu farq shunda. O'zidan kelgan odamni o'zida nima deydi? O'zi hamma narsaga aybdor bo'ladi yoki u zo'r ishlab o'zini qiynab tez maqsadga erishadi yoki erinib o'tirib keyingi kun umuman kelmay, yana kelib, xohlasa kelib, xohlasa kelmay sekin maqsadiga erishadi. Bu ha, tushunarli. Bundan kelib chiqadiki, crossfit juda ham inson uchun, insonning sog'lig'i uchun kerakli yo'nalish, faqat biror bir natijaga erishish uchun insonning o'zida motivatsiya bo'lishi kerak. O'zida bo'lishi kerak. Lekin sog'liqqa keladigan bo'lsak, misol mana saxirni diabet bor, yurak kasallik, ajreniya, juda ham ko'p-ko'p grijasi bor kimdirlarda, после травмы, tug'ruqdan keyin, tug'ruqdan oldin, ko'p-ku mana misol, oddiy misol nimalar. Mana shu narsalarga crossfit juda ham zo'r. Juda ham zo'r me'yorida trenirovka qilsa. Me'yorida o'sha trener sizga ko'rsatgandek, sekin tempda, suv ichib. Bizda juda ham ko'p mana shu kasallik borlar, zo'r bo'lib ketganlar juda ham ko'p, haligacha ham keladi. Tushunarli. Endi o'sha Amirsoydagi sarguzashtlarga to'xtalsak, umum jamoa hisobida yanglishmasam, birinchi o'rinni qo'lga kiritdingiz. Birinchi o'rinni qo'lga kiritdik. Jamoamiz bu bo'lmasdi. Jamoamiz birinchi o'rinda bo'ldi. Mana qizlarimiz, bolalarimiz, o'zi biz juda shu musobaqada juda ham ko'p rezultatga ega bo'ldik. Shogirdlarim pachti hammasi. Endi u musobaqa Befit Rage bilan crossfitni nima farqi bor? Befit Race bu boshqa dunyo, crossfit boshqa dunyo. Race bu как бы гонки poyga. Siz qanaqadir sizni nima bo'ladi? Yo'lingiz bo'ladi, sizga belgilab qo'yilgan, misol 8 kilometrmi? Xullas shartlarni birinchi bajarish. Da. I o'sha 8 misolda endi 8 kilometrning ichida bir 10 tacha nima bor? Препятствие bor. I o'shani kim tez bajarib kelish, o'sha 8 kilometr yugurib va ana shu 10 ta narsani har xil etib, kanat tortasiz, sakris, uchas, suzas misolda endi. Og'ir narsani ko'tarib qanaqadir bir tochkachaga olib borasiz. Shu jamoa bilan kim birinchi bo'lib bajarib kelish. Shu ajoyib natijani qayd etishdi. Aynan sizning jamoangiz nimani evaziga aynan shunday natijani qayd etdi demoqchimanki, tayyorgarlik ajoyib bo'lganmidi yoki o'ziga xos motivatsiya bormidi? Bizda motivatsiya ham bor edi, tayyorgarlik ham zo'r bo'lgandi, chunki motivatsiyaga keladigan bo'lsak, e'lon qilishdiki, shu musobaqani yutgan, birinchi, ikkinchi o'rinlar tam komandada, lichkada olganlar jahon chempionatiga Abu Dabiga ketish. Shunaqa как бы shans bor edi-da. I o'zi biz har bir musobaqaga faqat birinchi bo'lib, birinchi o'rinda bo'lish uchun tayyorgarlik ko'ramiz.
Endi mana qilib, как бы litsenziya bo'ldi da bu bizga. Aha. Dubayga ketib, misol o'sha musobaqada qatnashishga bizga litsenziya. Albatta bu zo'r. Bunaqa bizda O'zbekistonda kamdan-kam bo'lib turadi-da. Daje menimcha bo'lmaydi ham. Birinchi martasida bu. Aha. Albatta zo'r borib o'sha yerga musobaqada qatnashib, yutib, xudo xolasi, o'sha yerdagi muhitni ko'rib kelib bizga muhimdi. Chunki biz shu sohada deyarli pachta. Tushunarli. Undan hamda mo'shniroq tayyorgarlik ko'rganmiz. Shuni bilgandan keyin jamoamiz bilan. Xulosangiz asosan o'g'il bolalar mashg'ulotlari olib boradi. Asosan o'g'il bolalar. Qiyinchilik tug'dirmaydimi o'g'il bolalar bilan til topishish? Yo'q. Naborot, qaytanga o'g'il bolalar bilan osonroq. Endi manga kelsak, o'g'il bolalar bilan osonroq ishlash. Qizlar ham bormi? Qizlar ham bor. Deyarli, misol 100 ta o'g'il bola bo'lsa, undan bir 5 tasi qiz bola. Ular ham boshqa payt keladi. Ko'pchilik mana hech kim yo'q payt. Mana 5 ta qizimiz bor. Ito bir xillarda keladi, bir xillarda. Mana shunda bitta bo'lib qolgan. Aynan qanaqadir bir 10 ta bola, 10 ta qiz bitta guruhga qila. Yo'q, naqa narsa yo'q. Asosiy 99% o'g'il bolalar tashkil etilgan. Tushunarli. O'sha CrossFit yo'nalishiga yangi kirib kelmoqchi bo'lgan, ushbu sport turi bilan shug'ullanmoqchi bo'lgan yoshlarga umuman yoshining ahamiyati yo'q-ku bu sport turida. Qanday maslahatlar bera olasiz? Maslahat ularga prosta kelsin. Chunki ko'pchilik faqat yozadi, masalan, mana juda ko'p insonlar yozadi, telefon qilishadi-da, lekin mana turib kelish muammoda hammaga. Kimdir balki uzoqda yashaydi. Kelish kerak-da. И boshlash kerak. A buyog'ini biz o'zimiz o'sha ko'rsatib, yurg'izib, tushuntirib, o'rgatib ketaveramiz. Bizga kelgan insonlar, menimcha, unaqa norozi bo'lib ketmagan hali bittasi ham. Naborot xursand bo'lib, mazza qilib, shunchalik treningga jarayoni qiziqki va oz. Siz vaqtingiz, umringiz ketmaydi bu sportga. 1 soatning ichida, undan ham kam. Siz bemalol treningingizni tugatib maqsadingizga erishib, yuvinib, cho'milib ketishingiz uchun mumkin. Uyingizga, ishlaringizga yoki ishingizga sizni bu narsa ko'p vaqtingizni olmaydi. 1 soat, 1 kunda ajrating shu sportga. I siz o'zi любой odamga bu tegishlida bu gap. Любой. Semizmi, ozg'inmi, har xilda. Bir pasda maqsadingizga o'sha 2-3 oyda agar regularni, hatto bir haftada 3 marta kelib regularni shug'ullansangiz, любой odam maqsadiga erishadi. Любой. Hech narsa kerak emas, ichish, boshqa narsa qilish, qanaqadir dополнительный. Kelgan insonga biz o'zimiz tushuntirib boramiz, nima qilishdi. Ya'ni ovqat to'g'ri ovqatlanishdan, tam nima yeyish kerak, nima yemaslik kerak, unaqa cheklash yo'q ovqatdan. Bemalol yeyaverasiz. 3-ta 4-ta narsani agar kerak emas, umuman bu organizmga 1 gram ham foydasi yo'q narsani cheklamasangiz, qolgan bemalol mahsulotlarni iste'mol etsa bo'ladi. Va shun iste'mol etib ham bemalol maqsadingizga erishsangiz bo'ladi. Mazmunli suhbat uchun rahmat va o'ylaymizki, kelajakda albatta O'zbekiston terma jamoasi bilan ulkan muvaffaqiyatlarga erishasizlar. Xudo xolasa. Rahmat.